Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Kimga мрамор крошка ni materiallaridan kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana bu yoqda oq sement, mana qora tosh, oq tosh. Mana bu ham oq tosh, hali xaltaga solinmagan. Mana oq sement, qora sementi ham bor, rekalari bor mana. Mana rekalarimiz xohlagancha bemalol telefon qilib aytsalaringiz bo'ladi. Tunuka rekalarimiz ham bor, mana tunukadan yasalgan. Rangni o'zlari xohlaganday qilib berishaveradi. Qora, oq farqi yo'q. Murojaat qilishlaringiz uchun telefon nomerini aytib o'taman. 97 383 69 85, 91 965 69 85. Bemalol telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Hammaga rahmat.